ana shu insonlar salyoni yo'l bo'lsa qarabsizsiz pastiga o'g'on odam chiqadi tepadan nima bo'layapti deb odam ko'p bo'ladi puldi ham ko'p olasan albatta qarshi bo'lsa oxirida xizmatingizda ketdi vay vay deb buni chiqarish kerak yaxshi ishlash kerak bugun bolalar samandarjon avaslik 1800 ketdi xo'p rahmat tayyormi ketdi bos chiroyli qilib sepamiz hoppa yana bitta ko'raylik mana shu tomoshani Ben ko'rolmay qoldim deganlar uchun paftoram ko'ramiz. Yana bitta ajdarxona bolasi ana bunisi. Bitta chiroyli qarsak bo'lsin. Ana, ey, egizda yelkan bular. Qarsak bo'lsin. Rahmat. Aytadi, olovli o'yinin yondirar tanay. O'ynaysan tanaydan chiqquncha joning. Muhridan nomingni oqlaysan hamon. Afsonalarga tashrif buyurgan mana shu mardlardan, sahiylardan bir chiroyli qarsak bo'lsa, bas albatta xizmatingizda. Ajoyib yigit muhridan jon bo'ldi. Keti qarshi bilan. Yana turgan olovlar